Он представляет, representing Jaibolasi Boxing, India, Haryana. Here is Singh Gurpal. O'zbekiston, Qo'qon, Rapkon. Oqjahon Ergashev. Bir vaqtning o'zida har ikkisi zarba yo'llagan edi. O'ng qo'l zarba o'tyapti, o'tyapti, yo'q, nokdaun emas deb topyapti. Vaholanki o'ng qo'l ilib olgan edi Ergashev. Raqibini mag'lubiyatga uchratishni. Ergashev o'ng qo'l Singxdan, ammo Qo'l jarohatlandi mana shu o'ng qo'l zarbasini yo'llash chog'ida. Nokdaun. Oh, aniq zarba ekan. Jigariga to'ppa to'g'ri, yana bir bor kuzatishingiz mumkin.